Aleyküm ve rahmetullahi berekatuhu. Hürmetli cemaat, yaxşımısılar, tüzüymüsüler, salametçilikler yaxşımı? Mana biz Oralga keldik, Suzadagi Oral qishlog'iga keldik. Mana bunga da 3-4 ta aka-uka birodarlarimiz video qilib chiqardi, yaxshi niyatda, bulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Lekin biz ham qarab turmaylik dedik, o'sha videolarni ko'rib o'zimiz keldik, bir xabar olib qo'yaylik dedik. Kesak holat shunday ekan. Mana Abu Bakr ko'ryapsizlar. Qandayam go'zal atdi, mashallah, mashallah. Qaranglar Abu Bakrni turishini. Juda ham shirin bola ekanda. Shu Abu Bakr sudurgasi bor ekan, gapirmaydi ekan, shu holatda ekanda. Bosolmaydi ekan, yetalab zo'rga yurgizishadi ekan. Boshini da sudurgasi bor ekan, o'zini bilmay qoladigan shu holatda. Agar bir tomonda sudurgasi bo'ladigan bo'lsa 1 milliondan 1,5 milliongaday, ikki tomonda bo'ladigan bo'lsa 30-40 ming dollar ketib qoladi ekan birodarlar. Mana shunga bir qarab turmaylik, bir yordam qilib qo'yaylik. Alloh taolo albatta ajrimizni beradi. Shu yigitni, Abu Bakrni tuzalib ketishlikka bir sababchi bo'lib qolaylik. Shuni orqasidan Alloh rozi bo'lib, Alloh jannatga kirgizib yuborsa ajabmasa birodarlar. Mana bu yoqda onasi turibdi. Onayu zor deb bekarga aytmaydi ekanda, zorillayapti onasi, zorillab. Uyimni ham sotib yuboraman, bolam uchun, bolam tuzalib qolsa bo'ldi deyapti. Enasi g'ish quyadi ekan birodarlar, g'ish quyib sotadi ekan. Otasi stroykada ishlaydi ekanda, yetkazisholmayapti ekan, iloji yo'q ekan. Yanida mana Hasanboy bor ekan, qaranglar. Bir shirin Hasanboy. Bu Hasanboyda ham quloq jinday og'irroq, o'sha gapirganda og'zingdan topib oladi ekanda nima deyotganingni. Daryoda mana Husanboy o'tiribdi. Husanboy ham bor ekan. Hasanboyni bir olib qo'ying, ko'ryaptimi? Mana Hasanboy. Mana bolalar Husanboy ham namoz o'qiydi ekan, masjidga namozga chiqadi ekan shu yigit hamchi. Mashallah, shu yigit tuzalib qolsin, bir harakat qilaylik. Iloji bo'lsa, mana katta jamoatlarimiz bor, jo'ralarimiz bor, jo'ravashilar bor, qarindosh gruppalar bor. Bir Alloh uchun ha deb oraylik birodarlar, Alloh uchun ha deb oraylik. O'zimizda shunaqa bola bo'lsa biz ham harakat qilardik, uyda ham sotaman derdik biz ham. Bu Alloh taoloning bu ayaga bergan imtihon ekan. Imtihonni ham birovga shikoyat qilmay chiroyli o'tkazyapti ekan imtihonni. O'shuning uchun birodarlar, shunga qarab turmaylik, yordam beraylik. Shu yigitga bir hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilaylik. Inshaalloh tuzalib ketadi. Hargindaqa 5-10 ming so'mlik gaplarimiz bor, o'shlarni ham sal 10 ming so'mlik gapni 5 ming so'm qilib bir hafta sal ozroq aylaylik. Xudo